O'zbekistonda Nexia'larni narxini sizlar uchun suv tekin qilib qo'yamiz. 12 million so'mga Nexia 2, 12 million so'mga Nexia 2, 12 million so'mga Nexia 2, 10 million so'mga Nexia 2, 15 million so'mga 2014 Nexia 2. Hurmatli obunachilar, bitta подписка bosib qo'yinglar. Sizlar uchun narxlarni kundan kunga tushiramiz. Xudo xohlasa, bitta telefonni puliga ham mashina minsanglar bo'ladi. Nexia 2 metan gazlari bor, 2014, 1.8 motorda, hamma joyi zo'r, tayyor mashina, to'rtta yangi balon. 2010-yil Nexia 2, hamma joyi zo'r, to'rtta yangi balon, motor, ходовой korobkalari zo'r. 15 million so'mga, 10 million so'mga. Nexia 2 2012 Sonis gibrid, 12 million so'm puli borligi, круговой тонировка ruxsati ham bor. Nexia 2 2009 Sonis трамблёр, lyuks konditsioner, 12 million so'm puli borligi. Nexia 2 2009-yil Sonis трамблёр, hamma joyi zo'r, metan gazlari bor, tayyor mashina, 12 million so'm puli borligi. Hurmatli obunachilar, bu mashina o'ylashlaring mumkin, rak mashina emas, hamma joyiga garantiya beramiz. Motor, ходовой korobkasiga. Eng qiziq joyini aytaymi? Генеральный доверенность ham chiqadi. Shu kungacha bitta ro'zg'orda xizmatini qilib kelgan tayyor mashinalar, umuman kamchilik xarajatlari yo'q. Man aytgan summalar boshlang'ich to'lov, qolgan summasini banklarni aralashtirmasdan 1 million 500 ming so'm, 2 million atrofida oylik to'lovga 1 yildan 3 yilgacha qilib beramiz. Bitta kanalimizga подписка bosib qo'yinglar, sizlar uchun kundan kunga narxlarni tushiramiz. Tayyor mashinalar, bemalol kelib tekshirib baraka qilsanglar bo'ladi. Aksiya sizlarga 1, 2, 3, 4, 5. Negativlar kommentariya yozaverasizlar.